Salom do'stlar, sizlar bilan men bugungi videoda nima haqida gaplashamiz? Sizlar kuchingizni ko'paytirishingiz shartmi? Bu video sizlar uchun. Bu videoda men kuchingizni qanday qilib ko'paytirishni o'rgataman. Bu videoda kuch ko'paytirish uchun siz 20 martadan har kuni anjuman olsangiz, sizni kuchingizni pressingiz chiqa boshlaydi. Keyin esa har ertalab mashq qilsangiz sizni kuchingiz bundan ham ko'p bo'ladi. Agar siz yana bitta ishni qilsangiz, ertalab turib hammadan birinchi bo'lib ko'ppak o'ynasangiz, siz juda ko'p press chiqa boshlaydi. Keyin esa siz kuniga 20 tadan olsangiz, bir hafta ichida 20 tadan olsangiz, siz 12 ta pressga ega bo'lishingiz mumkin. Agar meni akalarimni qilsangiz. Meni akanim qilsangiz kam bo'lmaysiz. Biz hozir qayerga kelamiz bilmaymiz, ammo biz shu yerga kelishimizni bilamiz. Va biz o'sha yerga yuraveramiz. Aytgancha bu videoga obuna bo'lib qo'yinglar. Like va tugmachasini bosinglar. Biz bundan shunchaki xursand bo'lamiz. Sizlar esa shunchaki maroqli tomosha qilasiz. Sizlardan hech nima ketmaydi. Bizdan esa hech nima. Mayli, biz mashinamizni ta'mirlamoqchi emasmiz. Biz boshdan boshlaymiz. Ikkinchi zonasiga kirib qo'yamiz. Kirib bo'lmadi ekan. Yana sizlarga ma'lumot berishim mumkin. Siz agar press chiqarmoqchi bo'lsangiz, ya'ni kuchingizni ko'paytirasiz va press chiqarmoqchi bo'lsangiz, meni kanalimga obuna bo'lsangiz, men guruhga bu press va kuchni qanday qilib ko'paytirishni aytib o'taman. Meni kanalimda sizlarga bitta bot bor. O'sha botni Telegramimizga yuklab olsangiz, u sizga har doim nima bo'lishini aytib beradi. Istagan savolingizga yana javob beradi. Obuna bo'linglar va maroqli tomosha qilinglar. Biz esa shunchaki sizlarga ma'lumot beramiz. Sizlar esa menga obuna bo'linglar. Men bir kunda 3 ta video chiqaryapman, 4 ta video chiqaryapman. Hammasini ko'ryapsizlar, faqatgina like, podpisatsiya bosmayapsizlar. Nega podpisatsiya bosmayapsizlar? Sababini aytaymi? Chunki siz iltimos deganimni eshitmagansiz va men sizlarga podpisatsiya bosaman. Aytgancha men 100 ta 10k bo'lsam, men ismimni aytaman va rasmimni ham ko'rsataman. Sizlar bilan men videoni tugatishimga to'g'ri keladi. Hammaga xayr deb qolaman. Aytgancha sizlar bilan men sport.uz kanali bo'ldi. Podpisatsiya bosinglar va videoga like bosib qoldiringlar. Hammaga xayr. Salomat bo'ling.